Kanı kısıyı biz korkuladı. Bu da adam kokmaydı bu uşağı keçke adam. Bu doğru cinayette beni. Uşağı kanal ortalı aile yaptı. Bu 11 gekirken de sevgis korkuladı. Pül, pül ölsün pül. Bu da adam kokmaydı. Bu blokir alı. Abdest doğru yapsınlar. Demek ki asosla birisi. Asos faktları bile durdu. Farhoz Şakır içki işler bölümü de hazır. Koy. Burada kapısı topma. Bu beçora ölüp gitken adamda nimeler ne iş yapsan sallar. İki oyu oturup oğlum. Koy kudadan korkun. Ben seni kargamıyım. Bu oldu taşa. Taşa bu işini. Hani bu gözü iki hali. Vey. Sizden çıkarmayın. İlyat Hacıbayev misin? Kimsen sen? Şuraya el olmadık. Annemiz yaş görerdi bu kıçanı. Anne gel oradan vergen kızıdı. Yeter oğlum başını yürüyordu. Başını kadar yeter yürüyordu. Ne kılsın kendim aşk. 11 yaşlık kızını zorlap öldürüp ahlatxonaga taşap ketgan katıllar hakkında video rolü yapacağımız. Aynen bu katıldı bu derecede kılgan vahşiyligi Uzbekistan'da Respublikani titratdi. Bu masala boyunca şahsan viloyat hokimimiz Xayrullo Haydbayevich hamda vazirlar bu oiladan xabar olib, duo qilib şahsan o'zlari ketishdi. Hamda prezidentimiz şahsan o'zlari bu masalani chuqur qayg'u bilan O'zbekiston Respublikasi Farg'ona viloyatida jinoyatchilik avjiga chiqqanini hamda shu masala bo'yicha ichki ishlar boshqarma boshlig'ini jinoyatchilikda oldini olish emas, balki statistikaga ishlaganligi uchun ham ishdan mana ozod qildi. Endi aytmoqchimanki, hurmatli do'stlar, bu murojaatni olib chiqqanimizdan keyin bir Elyor Tojiboyev degan blogger bor. Aynan u Elyor Tojiboyev o'zini antikorrupsiya deb o'zicha nomlab olgan bir kanalida o'sha qotil deya turgan bolalarni onasidan intervyu olyapti. Aynan qotil deya turganimga ajablanmanglar. Sud qarori yoki sud hukmi bu masalada yo'g'u deyishlari mumkin. Sud hukmi bo'lmagan taqdirda men qotil deyman. Sababi o'sha ochniy stavkada o'sha borib turib kuklarni berib turib ko'rsatma berib turganda o'sha qotil hamma yo'qni tan olganligini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Qana qilib o'ldirganini, qana qilib zo'rlaganini ko'rsatib turib tan olganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bu masala baribir ham tasdig'ini topadi sud orqali. Shu uchun xotirjam, bu qotil deyapman. Qotilni onasini oldiga borib turib, bu qanaqadir gaplarni gapiryapti. Bu mantiqqa to'g'ri kelmaydigan savollarni beryapti, eshiting. Harakatlarga zid aralashuv bo'lib qolishi mumkin. Shu marhuma bilan aloqalari borligini bilganmisiz? Yo'q. Men bilmaganman. Mana eshityapsizlar. Aynan marhuma bilan, marhuma Marjona bilan qotildi. Aloqasi bormidi degan ma'noda savol beryapti. 11 yosh qanday sevgini biladi? Mana shu qo'g'irchoqni olib, kalaskaga bunday solib mashina yoqtirib, kiyintirib, mishiqni ham, itni ham, kuchukni ham hamma yoqni kiyintirib, yetalab yurardi qanaqa sen sevgi nimasi. Ularni men bugun eshitdim, uchalasi o'sha yerda bo'lgan ekan, ikkitasini yoqdi qolib, bittasi kelgan ekan. Qanaqasiga uni domiga borib ham bolalar o'ynatardi. Qanaqasiga mana shu bola qo'g'irchoqni tinmasdi, mashina qilib ko'tarib yurardi. Qanaqasiga nima qilishardi? Ularga chorasini ko'ringlar, ko'chada yuribdi. Ertalab ham ko'rdim. Ular tez qamashga ketdi, yordam beringlar. Ko'chada yurganlarni qamashga ketdi, nima qilmaysizlarmi? O'xoramlar mashina qurchog'im. Men tajovalmayman mashina. Nima qiladi? Mishiqchani ko'ynalar kiygizadi, kichiklarni ham mashinaga bunday qilayotqizib. Natijada men ketdim. Aynen tırık bilemem dedim ay şimdi yakıtır yetala var mı ay şimdi yürüyordu. Ay şimdi yakıtır yetala yürüyordu. Şimdi ben kalsın bir kendim ay şimdi kurutacağım diye boyuna yürüyordu. Sevgi muhabbet başka kılıp kursatı yaptı. Bu bilen tergiyordu çalgıtışmak için böyle yaptı mı bunlar? Kana çünüş gereği bunlar sana. Buna buna savol berib turib sevgi muhabbat haqida gap keti yaptı. Bunu kanaka çünüş gereği başka çünçanı uzu yok. İki medallarda kursatıp şimdi medalı bulsa medalı bulsa eğer de.
Qotillik qilsa jinoiy javobgarlikdan ozod qilinsin degan joyi yo'q. Aslida o'ylab qarasalaring, hurmatli do'stlar, qotil bo'ldimi, Marjonani o'ldirdimi o'sha, javobgarlikka tortilsin. Qonun doirasida javobgarlikka tortilsin. Bor jazoni berilsin bunga. Jazodan ozod etilsin degani bas. Medallari bo'lsa, qanaqadir diplomlari bo'lsa, bu oddiy o'sha temir medallari oddiy temir bo'ladi. Diplomlari oddiy qog'oz hisoblanadi. Qotillik qilgandan keyin, zo'rlagandan keyin o'sha men Mahmud va Dilshodaman. Marjonaxon hali sevgiga juda yoshlik qilar edi. U qizni yaxshi taniyman. U qiz hali sevgiga bor edi. Prost o'zidan katta bo'lardi ham. Bu meni akam bo'ladi deb hammani o'zini akasidek ko'rib yurardi. Sevgi muhabbat nimaligini bilardimi? Yo'q, bu narsaga hali u qizda aql yetmas edi. Faqatgina qizaloq bu. Buni hech kim oqlab bo'lmaydi bunaqa narsani. Qanaqa tushunmaysan sen? Nimaga asosan bu videoni chiqaryapsan sen? Ey, blogerlar deyapsan. Bunaqa qilmanglar, bunaqa qilmanglar deyapsan. O, senga kim huquq berdi blogerlarni gapirishga? Sen o'zing uchun javob bergin. Blogerlar deysan. U sevgi muhabbatni bilmasdi. O'yin kulgi, shu qizlar bilan o'ynab yurardi, unaqa sevgini bilmaydi qiz. Endi Marjonaxon mahallamizning eng aqlli qizlaridan edi. Ser salomida, hammamizni hurmat qilardi. Anajon, musiriz bormidi, musillarimni tashab kelardi. Lekin u kichkina qiz bunaqa sevgiga hech ham aqli yetmaydi. Mana shu yerda hammani bolalarini o'ynatib, kalaskalarda etalab yordam berib yurardi. U qizni umuman o'zi tugul aqli yetmasdi bunaqa sevgiga. Juda ham alomat qiz edi. Yig'lagan ham yig'ladi. Judayam alomat, hammamiz yaxshi ko'rardi bu qizchani. Hammaga yordam bergan qiz edi. 11 yoshar qiz qanaqa sevgi, nima qiladi o'zingiz o'ylab ko'ringki. Hech kimning xayolida yo'q bu gap, u kichkina qiz edi. U faqat qo'shnilar bilan yaxshi bo'lib, qo'shnilarga yordam berib, birini amma, birini xola, birini buva deb mashinalarda o'ynab yurardi. Bu bechora o'lib ketgan odamga nimalar deyishyapsan sanlar ikkovi o'tirib olib? Yo'q, har birta qilgan harakatlaringga javobni olasan, esingdan chiqarma. Qotildi onasi aynan Marjonani otasini ayblayapti. Nima qilardi? Ko'chaga qo'yib yuborib, kech paytda deyapti. Nima keragi bor edi ko'chaga qo'yib yuborib, ayb o'zida degandek qilib qo'yyapti. Lekin kechirasizlar-u, bular shu darajada sodda odamlar ekan. Shu darajada kambag'al odamlar ekan bular. O'sha birovlarni uyini yig'ishtirib, ko'chalarni shipirib, tirikchilik qilib yurgan odam ekan. Qanaqa endi bu 11 ga kirgan bu sevgiskor bo'ladi. Pul xudodan qo'rqmagan bu blogerlar u kim bunga borgan tikin qo'y bunaqa pul topma qo'y xudodan qo'rqin men seni qarg'amayman bo'ldi tasha bu ishini hali bu go'zik hali vey mayli xudo jazosini bersin hammasini bundaq qilib biz topganda yurgani yaxshi sizlarga rahmat prokurorlarga rahmat mahallalarga ham rahmat rahmatlar bor haqiqatni ochyapsiz mana mushrikaga tashlab haqiqatni ochyapsiz rahmat sizlar ko'paysin insofi yo'q broker bor ekan yo'lda nari tomon yulduz mahallani mana meni bolamni o'ldirgan bolani mana broker bilmayman qizi bordir qarindoshi bordir qizi qizi erga tegib bo'ladi bular ha meni qora qilmoqchimisan mana ekspertlarni ko'rdim xudo senga loyim og'ir jazo bersin loyim farzand dog'ida o'tib ketgan xudo qizing bor sani xudo men senga shuni tilayman xudo jazosini bersin birovlarni uyini yig'ishtirib ko'chalarni shipirib tirikchilik qilib yurgan odam ekan. O'sha birovlarni onamni ishi bor ekan. Onamni onam o'sha Marjonani chaqiryapti ekan.
degan ma'noda uyga kelgandan keyin onasi bilan o'sha qotilni onasi bilan Marjonani onasi bevosita bordi keldisi bo'lgan, bevosita o'rtaq bo'lgan ekan. Dadasi ishonib turib chiqargan buni. Qattan biladi qizini o'ldirishini, zo'rlashini bular. Nima deyshyapti bular? Ana yoshgina qizim o'lib ketdi. Biz buni onasi bilan, akasi bilan, dadasi bilan bordi keldilarimiz bordi. Inog'idik. Doim bolam 700 gramda mali nevaramı kuludan düşmeyi oynat bire. Bunda koyuncağlardı olardı. Kurçağlardı uşa bire halı kızda. Sevgi, muhabbat, ilişk. Ne unaka hayol o kız gödeydi. Hiç çöp anakası da yoktu. Kaçan karım bu kurçak oynaya. Yaş bollardı sevgi. Yaş bollar bulam oynayabilirdi. Kaçan karım kurçanlarda oynayıp yürüyen kız, o kızda muhabbet, sevgi, üstünde kalan kalaka duygu, o. Hani orası da gödeydi diyor, nahat adamlar, nah insan bulup, şun çöre bu gödeydi de, kıynep, şuna kalesi. Onası bulam otası, o şey otası cindis bak, böyle bak, uzunu tutulmayken bu, o orası da gödeydi, ne mi? Kalklarım bu arada. İnsan mısın sallarım, yaşam yürüyenine, yer götürgenine, insanlarına indi. Hayvondan vahşat, vahşi misallar şunçalar. Şunçalar kılasam yaş güdeydi. No insoblar. Kana tüşüş gereği bunu, hürmetli dostlar. Ben içim yanıp keti yaptı hazır. Bu adamlar gapri yaptı, içim yığla yaptı bana. Lekin bu Elyor Tojiboyev. Bu gaplarda gapri yatırken de ben uzunu jurnalist de oyen. Lekin nimaga asosan jurnalist o şey her bitti gaplarda analiz kımagen. Çıkıp durup, unaqa mıdır, bunaqa mıdır deyip savol beri yaptı. Bir manasız, mantıksız savol beri yaptı. Ben şunaqa düşündüm, sani gapini. Ne işte video çıkarken bu sen, Elyor Tojiboyev. Hamasiga mana şu video bilen, bitti bilen cevap kılıyıpman sange. Sen uzun çıkardın işte o tarmağda. Bana ben cevap beri yaptım sange. İki, midali bor degeni, bu cinayetten azat etilsin degeni bas. Esinden çıkarma Elyor Tojiboyev. Midali bor bo'lsa zo'rlash mumkinmi? Yo xorlash mumkinmi? Yo o'ldirish mumkinmi? Qana tushunish kerak bu narsani. Midali vashi qizig'i bas. Kim bo'lsa ham vallomat bo'ladimi? Kim bo'lsa ham vallomatmi? U boyni bolasimi, kambag'alni bolasimi? Qonunni oldida bir xil javob beradi hamma. Qonun hamma uchun barobar ishlash kerak. Bundan oldin aslida Elyor Tojiboyev ham shu qilig'ini menga qilgan. Aynan bekor bo'lib ketgan qarorni chiqib olib turib, mana Shuhrat Esanov tuhmat bilan tortilgan, deyapti. Vaholanki u qaror Farg'ona shahar jinoyat sudini qarori, Farg'ona viloyati jinoyat sudini apellyatsiya instansiyasida bekor bo'lib ketgan. O'zi aslida u qarorni olib chiqib, mana bunaqa qilingan, unaqa qilingan, deyapti-yu. O qarorni o'zi boshqa joyga kirganda ishlatiladigan qarorida o'zi. Sen bekor bo'lib ketgan qarorni chiqib olib turib, mana vahima qilib turib, mani qora qilib o'zingcha ko'rsatmoqchi bo'lib turib, shuni chiqaryapsan o'shani. Bekor bo'lib ketgan qarorni, qonunni kuchini yo'qotgan qarorni. Qanday tushunish kerak bu narsani? Maqsad nima? Maqsad ishing bitmay turgan bo'lsa, yoki bir murojaatchining ishi bitmagan bo'lsa, chiqib olib turib yordam berishni o'rniga bu narsani qilish bu qay darajada to'g'ri, hurmatli do'stlar, men bilmayman. O'zingdan chiqqan baloga qayga boray davoga, deyapti. Ey, men jurnalistikani o'rgatganman, deyapti. Menga jurnalistikani hayotda o'rgatmagansan. To'g'ri, ayrim narsalarni mendan sen o'rgangansan. Ayrim narsalarni sendan o'rganganman. Kanalingni ham men ko'tarib berganman reklama qilib, esingdan chiqarmagin. Kanalingni hech kim ko'rmasdi. Ja bo'lsa 200-300 prosmotrlarida. Lekin kanalini reklama qilib, prime efirlarni men bilan qilib, kanalini ko'targan edi. Keyin shu masala bo'ldi, shaxsiy ma'lumotimni tarqatdi bu. Men chiqib turib, ichki ishlar 102 qisqa raqamiga telefon qilyapman-da, mana shaxsiy ma'lumotimni tarqatdi, deyapman. Bizi o'sha ichki ishlar bo'lim xodimi, ashi qarorni, shaxsiy ma'lumotim bor-u mani. Nimaga asosan bu mani qarorimni qo'yyapti tarmoqqa? Ma'lumotimni tarqatyapti bu. Desam bu aytayaptiki, bu qarorni men sudyalardan, o'sha kimlardandir so'radim, YeSudtdan xotirjam olsa bo'lar ekan, deyapti. Qay darajada to'g'ri bu? YeSudga kalit bo'lmasa birinchidan kiralmaydi odam. YeSudga kalit bo'lmasa kiralmaydi. Lekin daje kaliti bo'lib turib boshqa joydan kiralmaydi. O'sha sudning ichida bo'lish kerak.
Чтобы ye sutdan olish uchun informatsiyani. Men tushunishim bo'yicha. Mayli, sizni gapingiz bo'yicha qarorni. Ajrimni, hukmni olsa bo'ladi deysiz. Mayli, siz aytganingiz bo'lsin aka, ichki ishlar bo'lim xodimi yaxshi odam ekan. Men bu odamdan norozi emasman. Lekin Elyor Tojiboyev shu paytda videoda meni aytayaptiki, men mish go'yoki Elyor Tojiboyevni firibgar deb haqorat qilgan ekanmiş. Tuhmat qilgan ekanmiş. Bir yil oldingi videoni aytayapti bu. Bu videoni biz o'chirganmiz. Sababi bizi yaqinlarimiz tomonidan kelib ikkimiz ko'rishtirgan o'shanda ham ko'rishtirib, bolalar davay to'xtatinglar nizoni, ikkolaring ham kirgilliksanlar, to'xtatinglar degandan keyin to'g'risi men boshida bu bilan kelishmoqchi bas edim. Alloh guvoh, Alloh shohid. Bu bilan kelishmoqchi bas edim men. Lekin o'sha tirik guvoh Hasan akam, Ilmiyor akam. Hasan akam u tarafdan kelgan, Ilmiyor akam men tarafdan kelgan. Kirgilli bolalar. Mana tan oladi o'shalar. Erkak ko'chada yurgan bolalar. Tan oladi o'shalar. Любой joyda. O'shanda men qo'l bermayman deganman. Men bular bilan vopchib kelishmayman deganman. Sabab ular bu o'zgaruvchan odam u. Bugun davay deb turib, ertaga yana o'zinikini qiladigan bola-yu. Men bu bilan kelishmayman dedim. Yo'q, sanlar kirgilinglarsan, kelishlaring kerak. Xullas u bo'lib, bu bo'lib, bu yana qo'l berdi menga. Mana Hasan akam bilan Ilmiyor akam tirik yo'q. Bari meni ko'rib turishibdi bular hozir. Shunda davay, davay, davay deb yana u qo'l berdi. Men qo'l bermadim. Xullas yana kibrda otiga minmay deb turib, Allohdan qo'rqqanim uchun qo'l berdim-da, meni yo'limdan san chiqma, seni yo'lingdan men chiqmayman deyapti. Orqasidan bo'ldi deyapti-da, qo'l berilyapti. Videoni olib qo'ying, unaqa bunaqa deyapti-da. Bo'pti, butun videoni tars etib olyapman. Shu bilan ishim bo'lgan yo'q. Mana Alloh shohid Pirxonda o'tiribman. Men ishim bo'lgan yo'q bu bola bilan. Bu chiqib olib turib yana bir narsalar yozib chiqaryapti. Mayli. U narsaga ham to'xtalib o'tamiz hali. Lekin o'sha paytda o'sha video olindi. Keyin bu videosida, yaqindagi videosida bu chiqyaptiki, u 1 yil oldingi holat o'zi bu. Hozirgi video chiqqan video. Keyingi bu yaqinda video chiqaryapti-da, Farg'ona viloyat jinoyat ishi apellyatsiya instansiyasi bekor qilgan qarordan keyin bu aytayaptiki, o'sha kundan keyin meni ijtimoiy tarmoqda chiqardi bu firibgar deb chiqdi, deyapti. Kechirasan, 1 yil oldingi holatni 1 yil keyingi holatga bog'lashga sen onu to'g'rilolmaysan, chunki sen aytayapsan-ki, meni firibgar dedi, deyapsan. Men firibgar degan joyim yo'q sani. Lekin vaholanki men aytganmanki, qoralik odamni 10 million olishgan. Shu paytda 10 million olganda tur gapirganman Elyor Tojiboyev. Undan keyin hali joyda bu chiqib olib turib, bu aytayapti, firibgar dedi men dedi. Yo'q, Elyor Tojiboyev, har bitta gapimga asos fakt senga mana. O'sha pul olganliging 10 million olib turib, kim bilan qancha bo'lishgansan menga qorong'u, lekin o'sha odam ham aytayapti 2 million Akbar akamni yo'l kirasiga pul tashab berdim, deyapti. Syomka qilgani uchun boshqaga. Lekin 8 million sani kartenga Akbar akam tashab bergan ekan u. Aytishi bo'yicha Akbar akamni sani. Lekin mana maytda 168 aldov yo'li bilan talantaroj qilganliging haqida mana tanob qo'yibsan u. Kechirim so'rabsan u. Mana qaroring yashi nima ajrimin turibdi menda sudda ajrimi. Yarashuv bo'lgan bo'lsa ham san tan olgansan mana. Bratishka, lekin men senga o'xshab turib mana sanga o'xshab turib, ajrimingni tarmoqqa qo'ymadim men. Erkaklik qildim men. Sanga o'xshab men ajrimni chiqib olib turib, mana turib nomingni qora qilmadim. Shuncha qilsang ham san menga yomonlik. Nima uchun men shu narsalarni qilmadim? Aytaymi? Sani onangdan, xojonadan hamda sendan uyatdim men. Sababi uyatganim. Opang bilan gaplashgan paytim Shuhratjon degan ash paytda ham-da, Shuhratjon iltimos sabrli bo'ling degan. Sabrli bo'ling jon uka, hamma yo'q yaxshi bo'ladi. Sabrli bo'ling Shuhratjon iltimos, yomonlik qilmang degan uchun men senga tegmagan edim. Lekin 11 yoshli qizni borib turib, bunaqa gaplarni sen chiqarganing uchun diplom nimasini, medallarini temir tersagini mana qilib turib, bir bolalar deb chiqqaningdan keyin men o'zim tortillab ketdim. Sani ham farzandlaring bor, Elyor. Uyatmaysanmi bu narsani gapirgani? Bugun muhabbat bilan ketyapti videosi. Qana tushunish kerak bu narsani? Elyor, qana tushunish kerak? Nima deb tushunish kerak? Xalq ko'rbas, o'zi ko'rib turibdi. Aytgancha, mana shu ajrimdi,
Sen o'zi menga rahmat aytishing kerak. Sababini aytaymi? Rahmat aytishingning sababini. Ben o'sha buxorolik odamga chiqqanman. Mana aka, zapisni yoqtim men akajon. O'zingizni tanishtirib yuboring aka boshqatdan. Men Buxoro viloyat Peshku tumanidan ismim Kamolov Abdijalil. Mana shu ikki ishlarga berganimdan keyin ular meni qaytarib pulimni berdi. Efekt bo'ldi. O'sha Eliyorda onasi tashab berdi, Akmal xon tashab berdi, Akbar meni pulimni qaytarib tashab berdi. Akajon aka, bizning hurmatimiz, blogerlarning hurmati. Shu bolaga yomonlik qilmaylik. Pulingizni mana olsiz. Pulingizni olasiz mana. Deb iltimos qilganimizdan keyin sizlarning gaplaringizni olaman Shuhratjon. Gap yo'q. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham yomonlik qilishga hech kimning haqqi yo'q bir-biriga. Deb turib, arizasini qaytarib olib, yarashuvga erishganligi Eliyor Tojiboyevda. Men sababchiman aslida. Eliyor Tojiboyev. Eshitmadim. O'sha paytda sen bilan men yana ikkinchi marotaba o'sha videolar bu bo'ldi, yopildi videolar o'tgan yillari. Yopilib bo'lgandan keyin. Sen buni ishlar bo'lib ketdi. Apellyatsiyaga men berdim o'sha paytda. Apellyatsiyaga berib turib, tarmoqda urganimdan keyin sanlarni hammangni. O'sha sen tushunib yetding-da audio borligini bizda. Sразу kelishuvga o'sha o'tishni boshlading. Meni tushunishim bo'yicha. Sababi Avliyo akam meni chaqiryapti. Senga mincha ariza qilib qo'ygandim o'shanda. O'sha to'ydirding meni. Mincha ariza qilgandim. Ariza ofisda o'tirgan paytim Avliyo akam telefon qilyapti menga. Shuhrat ket oldimga deyapti. Avliyo akam degani bu Facebook ijtimoiy faoli ham billa katta bo'lgan bola. Bizi yaqinimiz. Endi meni yaqinim, uni yaqinimi yo'q, men bilmayman, lekin meni yaqinim u Avliyo akam. Avliyo akam chaqiryapti ikkovimiz Shuhrat ko'p gapiryapti-da, Shuhrat kelish deyapti. Bir soatni gaplashyapti. Men bu bilan gaplashmayman ham, kelishmayman ham dedim. Desam, Shuhrat Alloh yo'lida kelishdi u, Eliyor qo'l berdi u, Eliyor sharaqat. Men bu bilan kelishmayman aka dedim. Bu o'tgan safar va'da bergan menga dedim. O'tgan safar va'da bergan dedim. Lekin Ilmiyor akam bilan Hasan akamlar yarashtirgan buni dedim. Bu bilan dedim. Shunda ham yarashgim kelmayotirdi dedim. Chunki o'zgaruvchan odam bu dedim. Men bunga ishonmayman dedim. Ishonch yo'q bunga dedim. Meni shaxsan ishonchim yo'q bunga dedim. Desam, yo'q deyapti, yarashgan dedim, Alloh yo'lida dedi. Bratan, men bilasan, bilusan meni, san o'qimayman. Ayirmayman ham gapimdan, qo'shmayman ham gapimdan. Ikkalangni men chisto lichno o'zim, toshda tashlayapsan. Lichno o'zim yarashtirganman. Ikkalang bitta joyda, bitta odam bo'lib, har xil narsalar qilmaslik uchun hatto bir-biringdan kechirim so'rashga chaqirmaganmi birinchidan? Sen hiç kanaka keçirim soramayasın. Mani yanında ekelin, mani gapim boyunca, mani gapim boyunca, kol beri soruşken sizler. Hop, kol da birinci kim beri genelke, kol da birinci kim çıkar genelke. Eliyor çıkar genelke. Bu payıda kol berip durdu menge, mail edildim. Allah'a kibirli adamı yoktur mıydı dedim. Kol berim annem. Lekin dedim, bumbulan dedim, ben dedim, alakayam kimiyim annem, gaplaşmayayım annem. Kol bergenem dedim, burası gelişkenem, olas dedim. Kullas kol verdik. Kelishdik. Apellyatsiyada bekor bo'ldi qarori. Jinoyat sudining qarori. Bu nima qilyapti o'shatda ham? Chiqib turib, "Asha bekor bo'lgan qarorni mana" deyapti. Voy, u qarorni boshqa joyga ishlatasan. Bekor bo'lib ketgan 1 tiyinga qimmat qarorni. Sababi viloyat sudining qarori qo'limda turibdi. Bu bekor bo'lib ketgan qarorni sen chiqib turib, har xil joyga chiqib gapirishing bu noto'g'ri o'zi aslida. Endi bu videoni qilishimiz sababi kanallarimizdan, saytlarimizdan shaxsiy manfaat yo'lida foydalanmaganman hech qachon. Sababi men bu kanalni odamlarga yordam berish maqsadda ochganman. Kimki nima niyat qilsa, hurmatli do'stlar, o'sha niyatiga yarasha oladi. Shu uchun mana Xudoga shukr Alloh yo'limni ravon qilyapti, yuzimni yoriq qilyapti hamma joyda. Men senga aytaman, men ham munovi 168 bilan ajrimingni shunday chiqib olib turib, ko'z qilib, shaningni qadrini, qiymatingni bir tiyinga borib tiqsam bo'lardi. Lekin men sambasman, esingdan chiqarmagin. Meni vijdonim bor. Meni vijdonim bor. Aynan qaysi murojaatga borsak, qarshi tomondan kelyapti. Aynan
Mana elektroset masalasi ham Shoira Isroilova. To'rt yildan beri mazlum ayol qiynalib turib, ishiga oddiy ishiga tiklanish maqsadida sutma-sut yugurib yurib bizga murojaat qilyapti-da, biz borib turib o'sha joyga kelgan paytimiz xolis odam deb turib Elyor Tojiboyev taklif qilishyapti. Farg'ona viloyati elektr tarmoqlari korxonasini rahbarlari tomonidan Elyor Tojiboyevni xolis deyapti. Lekin bizni muzokaraga u aralashib ketyapti. Aslida Elyor Tojiboyev kelmaganda yaxshilik bilan hal bo'lib turdi. Bu bo'ladi hal. Mayli garajga bo'lsa garajga tiklaymiz sizni. Mayli mehmonxonaga tiklamaymiz deya turgan paytda Elyor kelib turib buzvoryapti hamma yo'qdi. Keyin o'sha paytda ariza bilan chiqyapti bizga nisbatan. Maqsad nimaligini bilmay qolyapmiz Elyorni. Undan keyin. Aynan. Xayrulla Toshpo'latovga murojaatini minnat yoritib ketyapmiz. Lekin Elyor Tojiboyev aslında ham qarshi tomonga borib turib meni 10 ming dollar evaziga oqni qora qorani oq deyapti deb turib Madumar va Muqaddas opa ijtimoiy tarmoqda o'sha Elyorni o'zicha ochib olgan antikorrupsiya kanalini nomlab olgan kanalidan chiqyapti Madumar va Muqaddas opa menga chiqyapti ya'ni kim manmish go'yoki 10 ming dollar evaziga oqni qora qorani oq der ekanman. Bu qanaqa? Men bu masalada ichki ishlar 102 qisqa raqamiga telefon qilganman. Holat bo'yicha xabarnoma qoldirganman. Lekin o'sha masala bo'yicha uchastkovoy, o'sha Muqaddas opa Madumarova haqiqatan shu gapni gapirganman deb turib tan olgan bo'lsa-da ishni atkas qilyapti. Javobgarlik yo'q bunga deyapti. Murojaatchim tomonidan gapiryapti. Ey, men hech kimga va'da bermaganman, deyapti. 10 ming dollar qanaqa 10 ming dollarim bo'lganda, men kvartira olardim-da, bular bilan tortishmasdim, asabimni ketkizib, deyapti. Lekin bular aslida meni qora qilyapti shetda ham. Lekin ichki ishlar bizi IO xodimlarimiz tomonidan ishlar atkaz bo'lyapti. Muqaddas Madumarova o'sha Elyor Tojiboyevni kanaliga bergan intervyusida Shuhrat Esanov go'yoki ya'ni men oqni qora qorani oq 10 ming dollar evaziga gapiradi degan videoni tuhmat bo'layapti-yu, o'ta og'ir jinoyatda meni o'sha kanal orqali ayblayapti. Nimaga bizning ishimizni ko'rmayapti? Qonun hammaga barobarmi yo Farg'onada boshqa nimami? Respublikami? Chiqarishyapti xursandchilik bilan menimcha chiqaryapti. Lekin shuni men aytib o'tib ketishim to'g'riroq bo'ladiki, biz ariza bersak, nima sababdan bizi arizalar ichki ishlar boshqarmasida yopti bo'lib ketyapti. Atkaz bo'lyapti arizalarimiz. Men shunga hayron bo'layapman. Aynan Elyor Tojiboyevga nisbatan berilgan arizalar, ya'ni biz tomonimizdan, bizi sheriklarimiz tomonidan bergan arizalar nimagadir atkaz bo'lyapti. Lekin biz tomonga agarda ariza berilsa, Elyor Tojiboyev tomonidan sirroz olib chiqib turib, sudga, suddan bir kunda hal qilib qo'yishyapti. Kerak bo'lsa. Lekin Elyor Tojiboyevga nisbatan bergan arizalar atkaz bo'lyapti. Bizning fikrimiz Elyor Tojiboyevni Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limi otaliqqa oldimi degan fikr kelib qolyapti bizda. Qaynishdan bu bizning fikrimiz. Shu masala bo'yicha fikrimiz oydinlash uchun haqiqatni ommaga olib chiqishimiz uchun sizlardan bitta iltimos qilamiz. Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov, hurmatli ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonov, sizdan iltimos qilamiz. Aynan Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limiga xizmat tekshiruv tayinlashingizni so'rayman. Aynan nima sababdan Elyor Tojiboyevga berilgan foiz arizalar nima uchun bekor bo'lib ketyapti? Shuni xizmat tekshiruv jarayonida aniqlashlaringni so'rab qolamiz. Xizmat tekshiruv tayinlashlaringni so'rab qolamiz. Mana biz shaxsan prezidentimiz hamma narsani ko'rib yurgan ekan, keldi-da mana shu narsada Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarma boshlig'ini Muhiddin Jo'rayevni ishdan olvordi. Biz xursand bo'ldik Muhiddin Jo'rayevni ishdan olgan uchun. Sababi batta noxolislik ketib turgan edi. Chaq suyakka qadaldi. Rahbarlar eshitmasa kimga aytamiz? Nima sababdan Elyor Tojiboyevni arizalari, bizning arizalarimiz Elyor Tojiboyevga nisbatan bekor bo'lib ketyapti. Tasdiqlangan masala, ijtimoiy tarmoqda bor narsalarga biz beryapmiz. Lekin bular atkaz qilyapti. Lekin Elyor Tojiboyevga a deb qo'ysak, sraz ariza yozyapsa, hurmatli Po'lat Bobojonov, sizdan iltimos qilamiz.
bu masalalarga oydinlik kiritib berishingizni so'raymiz. Nima sababdan arizalarimiz atkaz bo'lyapti? Fakti bilan beryapmiz. Lekin atkaz bo'lyapti. Hurmatli Po'lat Bobojonov, sizdan iltimos qilamiz, xizmat tekshiruv tayinlashingizni so'rab qolamiz. Aynan Farg'ona shahar ichki ishlar bo'limiga nisbatan.